Baliqlarni ko'rsating, aka. Akkumulyatorda olyapti ana. Лодка da urib yuribdi jalablar. Ey! Ey, iflos, qalmoqda tutsang bo'lmaydi mana. Mana qarang axir bu ekologiya qarang, qayoqqa qarayapti. Ana sazanlarni qarang. Bu sazanlarni biz qalmoqda tutib, oilamizni boqsak bo'ladi-ku, qarang. Qochyapti ana. Mana qarang. Bu qanday noinsofchilik, ey akalar? Ziyanimiz tegyapti sizlarga. E, rahmat sizlarga, tok urib yuribsizlar. Hop, bir narsa deyapmizmi sizlarga? Rahmat aka. Biz sizlarni mana videoga olib oldik. Turkiston mana сброс da yuribdi. Xudo xohlasa 102 qilganmiz. Xudo xohlasa keladi. Ketdi mana qarang. Ekologiya qayoqqa qarayapti? Mana tok urib yuribdi. Oldingmi? Sherigi bordi 250 ga tog'shi. Yo onangizga bu bo'lmayapti bu. Videoga o toklarni ko'rdingmi? Mana baliqlarni ko'rsating, aka. Akkumulyator mana. Baliqlarni ko'rsating, aka. Akkumulyatorda olyapti ana. Лодка da urib yuribdi jalablar. Ey! Ey, iflos, qalmoqda tutsang bo'lmaydi mana. Mana qarang axir bu ekologiya qarang, qayoqqa qarayapti. Ana sazanlarni qarang. Bu sazanlarni biz qalmoqda tutib, oilamizni boqsak bo'ladi-ku, qarang. Qochyapti ana. Mana qarang. Bu qanday noinsofchilik, ey akalar? Bir narsa ziyanimiz tegyapti sizlarga. E, rahmat sizlarga, tok urib yuribsizlar. Hop, bir narsa deyapmizmi sizlarga? Rahmat aka. Biz sizlarni mana videoga olib oldik. Turkiston mana сброс da Michurin. yuribdi. Xudo xohlasa 102 qilganmiz. Xudo xohlasa keladi. Mana qochyapti mana. Tok urib yuribdi ekan mana bu mashina. 250 ga yetdi. Tok urib yuribdi ekan mana bu mashina. 250 ga yetdi.